bu badbaht abror murtad müşrik saroy mullası iflos odam lekin gapi to'g'ri deb qo'yishadi. Menga nima kerakki bor shuni? Mani men sizni yaxshi taniysiz. Meni o'zim biznesim bor. Mutlaqo diniy masalalarda pul topmayman. Men kerak emas pulni. Men o'zimni dehqonchiligim, tijoratim bilan hayot kechiradigan odamman. Men izza qilib xohlasam Dubay, xohlasam xohlagan joyga borib o'ynab yurishim mumkin. Men kerakmi shu? Chiqqanimizdan keyin biz bilan endi rasmiy odamlar ham yuribdi u paytda. Bizga labbay deb yuribdi endi biz. Xalqni dardini eshitar ekanmiz, ularga yuklaymiz. Buni qiling, buni qiling deymiz. Eng katta, eng yuqoridagi siyosiy o'yin globalistlar bilan evangelistlar o'rtasidagi problemalar bor. Savollaringiz savol berdingiz. O'sha dovdirab qoldi, lekin oxirigacha ko'ra olmadim. Mana shu uchrashuvlar siz kimning tashabbusi bilan bo'ladi? Ijtimoiy tarmoqda aktiv hozir odamlar. Ijtimoiy tarmoqda biz ko'kchada har payshanba kunimi, qaysidir kuni yoki yakshanba kunimi o'sha imkoniyati cheklangan nogironlar, ko'zi ojizlarni yig'ini bo'lar ekan. Unga meni taklif qilishdi. Taklif qilish, domlalarimiz taklif qildi, bir suhbat qilib bering deyishdi. O'tta surdo tarjimasi bilan bolalar bor ekan, o'tga borib 1 soat, 2 soat, 2 soat 17 minut suhbat qildik. Suhbatda hamma mavzu ko'tarildi. Ularning ichida o'sha missionerlar, Yehova shohidlari, siyosiy maqsaddagi odamlar bular. Millatni ichiga yangi tushunchani olib kirib, shubhaga tushirib, odamlarni o'zaro bir-biriga urushtirib, keyin yordam ma'nosida mamlakatlarni bosib olishadi. Siyosat bu. Qisqaroq siyosat. O'sha siyosatni qurbonlari 2-3 ta bolalar bor ekan, qatnar ekan cherkovga. Umumiy ularni tashkiloti bo'lguncha olib kelishar ekan bu yoqqa. Ular savol berdi, javob berdim. Savol berdi, javob berdim. Injil to'g'risida hozir ular bilan bahs bir paytlar bir 10 yil oldin forumlarda bahs qilardik. Men o'sha paytlarda shug'ullanganman, rosa İncilini yod bilardim, juda ko'p joylarini. Ular bilan juda bahs qilganmiz. Endi men tayyorgarliksiz borganman, o'tda İncildan savol berdi, taxminan gapirdim, shunaqa shunaqa deb. Keyin bizda Telegram adminlarimiz guruhidan, u yoq bu yoqdan bizni umumiy botlarimizga savollar keldi. Men siz bilan bahs qilmoqchiman, İncil to'g'risida. Eyvalloh, biz bahsga bormiz. Bahsa ochiladi mavzu dedik. Keyin odam kirdi. Kirib o'sha joyda o'sha bahs bo'ldi. Bahsni umumiy suratini ko'rdinglar. O'sha joyda o'zi aytib tan oldi. Injil dedi, tarjima dedi. Tarjima aslida ifoda qiladimsam yo'q dedi. Ha, demak Injil asl emas. Tugadi, mavzu tugadi shu bilan. Asli tamam bo'ldi shu. Endi u hozir harakat qilib yuribdi ekan, yo'q bu yoqlarga. Tayyor bo'lsin, yana gaplashaveramiz. Ya'ni yo'nalish shu bilan bo'ldi. Umumiy suhbatni ko'rib, ularda reaksiya İdlib haqida gapirsam İdlibdagilar chiqadi menga. Nimaga? Gapimni eshitsa-da hammasi. Solishtirishadi. Bu badbaxt abror, murtad, mushrik, saroy mullasi, shu iflos odam, lekin gapi to'g'ri deb qo'yishadi. To'g'ri gapiryapti yaramas. Bu yerdagi jihodchilar bilan mana shu ko'p tortishamiz, ular bilan qanaqa bo'ladi bu aloqa? Mana shunga o'xshagan. Xuddi shunga o'xshashmi? Mana shunga o'xshagan. Ularni hozir 100, 200, 300 anaqalari bor, Telegram guruhlari bor, WhatsApp guruhlari, Telegram guruhlari bor. O'zlari guruh qilib olib gaplashishadi endi. Bir kemaga tushgan odamlar ular. O'shanda ichida meni muxlislarim bor. Screenshot qilib jo'natishadi menga bo'layotgan gaplarni. O'shani disketekini qo'yib berganimda birinchi yolg'on, kazzob, bunaqa narsa yo'q deyishdi-da, keyin screenshotlar keldi menga. Ya aytishyapti. Biz bu yerda yolg'on deyapmiz, bu bor-ku deyishdi. Endi shularni ko'paytiramiz, oxir-oxir. Mana ku dedi, bu ko'rsatayotgan surat, joy, bu dedi falon mahkamani orqa tomondagi falon mahallaku dedi. O'sha joyda bor dedi. Desa pastdagi yozyapti. To'g'ri, biz deyapti, bu Idlibga kelganda arablarning urfiy masalalariga qarshi chiqa olmaymiz-da birinchi, indamaymiz-da deyapti. Tanolyapti. Disketega borligini, arabiy raqslar. Tanolyapti. Birdan yo'q qila olmaymiz-da deyapti.
Onu menge can etmiş şimdi. Hazır bu şey, bugün Türkiye'nin Erdoğan yapı var dedi. Bu şey, Abdülhamid'in Kuru Osteyle, Alışkanlıkan'ın Duran'la yani yapı şey yapılar, Kuru'ya, diğerlerde tazgut etmedi de atladı. Tanımaydı da. Bular özünü bir kitadı. Ya barbar endi şu bizden haber görüyorduk ya. Lekin qattiq qidirishyapti. Qattiq qidirishyapti. Ha, o'shanga ularga aytamanki, ehtiyot bo'llaring. Men jonimni xatarga qo'yib, sallarni o'ylayapman. Ularga shunaqa deyapman. Menga nima kerakligi bor shuni? Mani men sizni yaxshi taniysiz. Meni o'zim biznesim bor. Mutlaqo diniy masalalarda pul topmayman. Menga kerak emas pul. Men o'zimni dehqonchiligim, ticaretim bilan hayot kechiradigan odamman. Men izza qilib xohlasam Dubay, xohlasam xohlagan joyga borib o'ynab yurishim mumkin. Menga kerakmi shu? Aslida o'ylasangiz, odam o'zini rohatini olsa kerak emas. Lekin Xudoning oldida qanday javob beramiz? Ko'rib turibsiz-ku, bilib turibsiz-ku ushlarni bechoralarni. Men u aytib berdim. Vodiyga bir joyga suhbatga borganimizda tamom bo'ldim, xotinlarning gapini eshitib. 2008 yildan beri 15 tane, 13 tane ailenin balası yok. Yok balalar. 20 yaş, 18, 19 ketken Rusya'ya işle geldi. Bir günde yok alıp geldi. 15 tane aile oturup. Biz şimdi borgenimiz ne muamma var? Ne yordam bizden? Deyip borgenimiz. Prezident teşebbüsü bulan buldu yu. Hemen yurdu yu doğru. Uşendi. Üy yokka üy, cay yokka cay, biznesi yokka pul. Teklif kıldı, devlet verdi şunu. Doğru mu? Hakimle bizi kursa o'sha paytda xafa bo'ldi, ya'ni xafa bo'lish qanaqa? Biz byudjetini ishlatib yubordik, xalqqa olib tarqatib yubordik. Yo'llarni asfalt qilib tashadik, mahallalarni obod mahalla qilib tashadik. Majbur, ya'ni bu yoqdan borganimizga ular qilib berishdi. O'shanda o'sha xotinlar yig'lab aytyapti. Meni deyapti, muammo-da endi. Oilangizda Alloh asrasin, muammo, bolangiz yo'q. Kimga murojaat qilishni bilmaysiz. Rossiyaga ketgan ishlagani. Oxirgi marta xat hujjat bor. Telefonda gaplashgan yo'q bola. Na tirigi na o'ligi yo'q. Shuni top beringlar deya. Sizlarda imkoniyat bor-u, Rossiyaga chiqib, elchixonalar bilan gaplashib top beringlar deyapti. Endi yozib olyapti, biz suhbatini eshitamiz, oldimizda yozib olishadi. Ke bo'pti deyapmizda. Chiqqanimizdan keyin biz bilan endi rasmiy odamlar ham yuribdi u paytda. Bizga labbay deb yuribdi endi biz xalqning dardini eshitarkanmiz, ularga yuklaymiz. Buni qiling, buni qiling deymiz. Keyin aytdik, shu bolalar qani desak, qoraka deyapti, bularni ularga ayta olmayapmiz. Bularni qachon, qayerda, qanday qilib, kimni suhbatini eshitib Suriyaga o'tib ketganligi bizda bor. Abdulla Zufarning suhbatini eshitib, bular Suriyaga ketib qolgan. Turkiyaga borgan, Turkiyadan Suriyaga o'tgan 15 ta o'rtoq, bitta mahallani bolasi. Borgan, Suriyaga o'tgan, bitta bomba kelib tushgan ustiga hammasi o'lgan. Mana rasmlar degan. Ko'rsatyapti bizga. Mana deyapti. Bularni ko'rsatamaymiz ki ota-onasiga deyapti. Tushuntiramaymiz ki deyapti. Jasadini olib kelmasa o'ldi deya olmaydi uni. Rasman qoidalar ham to'g'ri emas. O'shalarning dardini kim o'ylayapti? O'shunaqa bo'lib ketmagan degan xavfni, riskni biz olyapmiz zimmamizga. Imomlar olyapti, sizlar tushuntiryaptilar. Sizlarga qarshi dushman qo'lida qurol bor eng shakal odamlar. Ularda insoniylik yo'q. Imkon topsa hozir siz bilan bizni kallamizni olamiz deb turibdi ular. Imomlarni obro'sizlantirishdan ko'zlagan maqsad ham shu. Imomlarni obro'sizlantirsa, hali aytayotganimiz juda katta xalq ergashadigan odam qolmaydi. Keyin ularni xohlagan o'yinga, siyosatga o'ynatadi. Shuning uchun aytishik, shuning uchun biz bu masalalarni oshkor qilyapmiz. Salomat bo'ling. Yana nima mulohaza? Hech aholini qurol olib otib tashlayapti-yu, lekin hali desketikani yo'q tashlamayapti. Topolmaydi. Ya ular ham tinch aholini otib tashlamaydi, u yerda siyosiy o'yinlar. Hozir yana mavzuga kirsak, kattalashib ketadi. Amerika manfaatlari, Turkiya manfaatlari, Rusiya manfaatlari, Xitoy manfaatlari, Eron ikkinchi etapdagi manfaatlar, Suriya, Saudiya manfaatlari. Bu joyda juda katta siyosiy o'yinlar bor. Eng katta, eng yuqoridagi siyosiy o'yin globalistlar bilan evangelistlar o'rtasidagi problemalar bor. Buni alohida suhbatlarda gaplashganman, gapirganman. Siyosiy tahlillar bular. O'sha tahlillarni to'g'ri ajrata olmagan odam Allohning diniga xizmat qilyapman degan tushunchada
Siyonizmin armiyasida xizmat qilayotganligini bilmaydi. Siyonizmin armiyasi u. Suriyada janjal bo'lishligi, urush bo'lishligi, odam o'ldirilishligi siyonizmning maqsadlari. Chunki buyuk Yahudi davlatini qurish 4000 yillik aqida. Aqida asosida kelayotgan shu. Sulaymon alayhissalotu vasallamning taxtini o'rnatish rejasi bor. Davud alayhissalomning yulduzi o'sha aqida u. Olti burchak bor aqida u. Oddiy bir siyosiy bayroq emas u. O'zida aqidani shakllantirgan. Bayroqda ikkita ko'k chiziq bilasizmi nima degani? Shuna chizib qo'ymagan chiroyli bo'lsin dedi. Aqidani ifoda qiladi u. İkkita ko'k chiziq aqidani ifoda qiladi. Nil bilan Furat u. Ortada bayrağının ortasında ne turibdi? Davud Aleyhisselam yıldızı turibdi. İkkita daryo ortasiga Yahudi davlatini quramiz degan aqida u. O'sha urush, o'sha janjal o'shatda bo'lyapti. Meni birodarim, meni akam, ukam, meni qardoshim ularga xizmat qilyapti, bilmaydi. Bilmaydi nimaga xizmat qilayotganini. Odam o'ldiradi, odam o'ladi. Yutuq ularga bo'ladi. Urush o'sha joyda to'xtasa, islom yutadi. Urush davom etsa, Falastinda zulm davom etadi. Uyg'urda zulm davom etadi. Suriyada urush davom etsa. Siyosiy maqsadlar bular. Buni tushuntirish uchun tushunadigan odam ham kerak-da. U tushunadigan odam bo'lmagandan keyin qiynalasiz-da, gapiraverasiz, gapiraverasiz. Haligi chorvaga qarab anaqa gapirsa faqat ovozni eshitadi-da chorva. Ovozi eshitadi. Ma'no tushunmaydi ma'noni. Biz ma'no tushuntirishimiz kerak. Bo'ladi. Savolam berganmiz, domla, o'zing ham bir kichkina pistoletcha olib turibdi, bir chekka-chekadanda o'zing ham chiqdi, shu jihatingga aytgan, saytgan jihatga. Yo'q, chiqamiz deydi. Shu ishim o'zi jihat deyapti. Ha, shunaqa deydi. O'sha 3 ta 4 talari bor. Bu masalan hozir sizni kunlik rizqingiz uchun bir kasbingiz bor. Qila olasiz-da, tijorat qila olasiz, dehqonchilik qila olasiz, oldi-berdi qila olasiz, hunar qila olasiz. U joyda u narsa yo'q. U joyda kelar pul urush asosida. Urush bo'lmasa qiynaladi bular. Urush bo'lsa g'animat oladi. Urush bo'lsa kimmidir pulini oladi. O'sha urushgani uchun, urushga chiqqanligi uchun tepadan ularga pul beradi kunlik. Urush bo'lmasa qiynaladi. Ayollar o'shaning uchun o'tdi muammo. Tirikchilik boshqa yo'li yo'q, kirib qolgan. Aksariyati aytadiki, qoraka deydi, biz kirib qolganmiz, qaytsak o'ldiradi bizni deydi. O'ldiradi bizni deydi. Kirib qolganmiz, qaytish iloji yo'q, majburmiz deydi. Urushmasak deydi. Urushmasak, menga yig'lab yozyapti bittasi. Bizni deyapti, tegirmonga savorishyapti, qoraka deyapti, tegirmonga, shunaqa yomon joydamiz hozir deyapti. Buddan tirik chiqqanimizga men hayron qolyapman deyapti. Men uni chunki aytgandim boshida. Ko'zlaringni ochlaring, hozir shunaqa vaziyat. Xurrosi din bor, Ahroru Shom bor, Jabhatun Nusra bor, Jayshul Xur bor, bularni o'rtasida problemalarda aytgan edim. Ko'zlaringni ochlaring. Sallarni tiqib oladi urushga. O'zi urushmaydi deganimda ishonmaganimda. Keyin yig'lab aytyapti. Qoraki xuddi shunaqa bo'lyapti deyapti. Qancha-qancha birodarlar ketdi. Asosiy o'ladiganlar bizdan. Chunki bizdagilar bu yoqdan so'ramasdan chiqib ketgan. Orqasidan so'rab boradigan odam yo'q. Mas'uliyatsiz odamlar ya'ni. Bularga javobgar yo'q. Nima? Tayyor askar urushtiradi, o'lsa, ular yutsa foyda. O'shunaqa bo'lib qolgan. Orqaga yo'l yo'q, u qiyin. Narkomanlarda gap borki, u kirib qolgandan keyin chiqib bo'lmaydi. O'shunaqa bo'lib qolgan. Lekin chiqsa, hijrat vojib bo'ladi ularga o'shatdan. Shariatning shu tur jihati bor. Hijrat qachon vojib bo'ladi? Joniga, moliga, diniga tahdid bo'lsa vojib bo'ladi. Ularda tahdid bor hozir. Yo'lini qilgan qochish kerak. O'zbekistonga kelsin dedim ben. Qamalishi mumkin, ha, qamalishi mumkin. Men siyosatni bilmayman. Bu siyosatni siyosiy odamlarni o'zi qiladi. Jazo strukturasini jazo organlari qiladi. Ular kelsang, qamasa, qamalganing senga ne'mat. Chiqasan 5 yil, 6 yilda chiqasan. Chiqasan, chiqyapti, to'g'rimi? Chiqasan, bo'ldi, senga jazoingni o'taysan, o'ldirib yubormaydi, o'lim huquqi yo'q. Nima qiladi? Chiqqaningdan keyin oilangga borasan, davom ettirasan hayotingni. Bo'ldi, orqangdan hech kim tazyiq qilmaydi, deyapman. Bu ularga umid beryapti. Hozir harakatlar bor. İnşallah tez kunlarda bir 60-70 ta odamni qaytib qolishini inshaalloh ko'ramiz.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم Mukaddes ilahi söngü dilimiz hizmeti de daim ve kayın kuruyen. Allahümme salli ve sallim ve barike. Allah. Rahmet.